vaqtning ikkinchi xususiyati u shuki hech qachon u ortga qaytmaydi boshqa ne'matlarni qaytarish mumkindir ammo vaqt qaytmaydi o'ylaysiz mana bugun kelib turibdi kecha ham bo'lgan bo'lgandiku qaytyaptiku qaytayotgan yo'q bugun kechagi kunimiz kunimizemas ertaga bugungi kunimiz bo'lmaydi bu yangi vaqt u o'tgan vaqt o'tib bo'ldi u orqaga qaytmaydi hech qachon kim foydalansa foydalandi foydalanmasa afsus nadomat va undan boshqa hech narsa emas shuning uchun allohni o'zi asrasin hasanul ul basriy shundoq degan ekanlar har bir tongki yorishadigan kun borki inson bolasiga ba nido qiladi men yangi yaratilgan imkoniyatingman ishlaringga shohidman bugun amalingni qilib ol chunki men ketganimdan so'ng qiyomatga qadar qaytmayman deyan ekan demak bugun juma tongi otdi hammalarimizga juma tongi xitob qildi men sen uchun yangi imkoniyatlar bir tongiman bugun sen uchun bir imkoniyat bo'lib turibman foydalanib qol men o'taman ertaga shanba keladi nasib qilsa ammo qiyomatgacha endi men qaytmayman deyapti shu nidoni tushunganlar bilganlar anglaganlar basirat ko'zi qalb ko'zi ochiq bo'lgan uyg'oq bo'lgan bandalar bugun juma namozida o'tiribdi juma bugun barcha dunyo mo'min musulmonlari uchun bayram shodiyona kun allohga bandaligni izhor qilinadigan eng yaxshi kun quyosh chiqqan kunlarning eng afzali juma kuni va mana shu kunda unumli foydalanib qolaylik bugungi kunda o'zimizni jannatimiz uchun kasblar bilan mehnatlar bilan faoliyatlar bilan mashg'ul qilaylik allohning roziligini bugun ko'proq bo'lar ekan lutfi karami ko'proq yog'ilar ekan shunda unumli foydalanib qolaylik deb juma tongidan boshlab ibodat zikr shukur tasbih tilovatin qur'on tahlil va hokazolar bilan mashg'ul bo'lganlar halol pok kasb hular bilan mashg'ul bo'lganlar inshaalloh demak bu kunni qadriga yetayotgan bo'ladi ammo bugun jumami o'zi yoki boshqa kunmi farqiga bormaydiganlar bor nima bo'libdi juma bo'lsa deydi unday insonlar savob bilan gunohni ham oq bilan qorani ham jannat bilan do'zaxni ham yaxshilik bilan yomonlikni ham farqiga borishmaydi o'zlari xohlagandek hayot kechiradi va hali yuqorida aytib o'tganimizdek o'layotgan paytida ko'zi chaqchaygan holda o'ladi qadrig yetmaganligi uchun afsus nadomat qiladi unda kech bo'ladi shuning uchun azizlar har tongda tong uzra turar ekanmiz go'yo mana shu hasanul basriyning ushbu so'zlarini yodimizga olaylik tong bizlar uchun salom aytib turibdi men shohidman deyapti qilayotgan ishlaringga men shohidman qiyomat kunida guvohlik beraman foydalanib qol mendan İmkan, imkon imkoniyat darajasida va men bir ketadigan bo'lsam qaytib kelmayman qiyomat kunigacha deb nido qilyapti shoirlardan birlari aytgan ekanlar ortiga qaytsa edi bir kunlik yoshlik unga aytardim nelar qildi keksalik haqiqat azizlar shunday yoshlik bir kun ham orqaga qaytmaydi keksalik esa o'zini so'zini ayta boshlaydi kundan kunga quvvat yo'qolib zaiflashib bora boshlaymiz soat sayin kerak bo'lsa zaiflasha boshlaymiz sochi soqollarimiz oqara boshlaydi ko'zimizning nuri keta boshlaydi kerak bo'lsa qulog'imiz ham yaxshi eshitmaydigan bo'lib qoladi kerak bo'lsa tillarimiz ham jiblajbondek bulbuldek sayrab turgan tillar ba'zi bir so'zlar chiqmaydigan bo'lib qoladi yarimchala gapiradigan insonga aylanib qola boshlaymiz va hokazo va hokazo bularning hammasi umr o'tib borayotganligidan alomatdir